What the? Красавчик, Ташкент ішкі снайпер, кейін беш ізумбі, бүркітен мені. Алам қылады жалам, алам қылады біле, чир біле олан мәслік, алам қылады ю. Orlarizga shukr. Tog'alarim men. Yig'ladi onasini emizib, yig'lab yubordi. Ko'zidan yosh chiqdi. Voy bala. Top 90. Birinchi sharti. Eshit. Anchadan beri buna xo'rlanmagan bo'lsang kerak. Buna shartlar faqat menda bo'ladi, va keyin boshqalarda bo'ladi. Rahim yo'q hech kimga. Tiz cho'kib qo'lim o'basam 10 marta. Birinchi shart. Tiz cho'kib qo'lim o'basam. Ikkinchi shartim. Yana mana shu kiygan polni usti boshingda tursiging qoladi yana ertasan. İkinci şartım. Üçüncü şartım. Eşit. Üçüncü şartım. İsmi tane geçe. Turt ayakta durup küçüklük ortasından su koyup telin bilen içersen canım. İlk son bir meyla bu kımaydı benimle $700 karşı var bunun. Salla. Kanday dedin kanday. Birinchi variant 10 marta qo'lim bo'lmasan, 10 marta qo'lim bo'lmasan. Ikkinchi variant polni usti boshingni yirtasan yana boyagidek. Uchinchi variant ispitaniyagacha kosa qo'yib, tiling bilan itdek suv ichib akillaysan, yalab. Til bilan suv ichasan deb. Ha. Bila, dog'i bir partiya ber, bir shans ber menga. Bas, kimi qomaydi o'zbek bilan o'ynarsak, ustingda usti boshing qomaydi zar. Bay bola, yirtmading. Qani? Bas.